G'uncha ochilguncha o'tgan fursatni kapalak umriga qiyos etgulik. Ba'zida bir nafas olgulik muddat ming yulduz so'nishi uchun yetgulik. Yashash soatining oltin kapgiri, har borib kelishi bir olam zamon. Koinot shu damda o'z qurrasidan yasab chiqa olur yangidan jahon. Yarim soat ichida tug'ilib, o'sib, yashab, umr ko'rib o'tguvchilar bor. Ko'z ochib yumguncha o'tgan dam qimmat, bir lahza mazmuni bir butun bahor. Bir onning bahosin o'lchamoq uchun oltindan tarozi, olmosdan tosh os. Nurlar qadamila chopgan sekundning barini tutolmas ayyuhannos ovoz. Yigit termuladi qizning ko'ziga, kiprik suzilishi mayin tabassum, qo'sha qarimoqqa muhr bo'ladi hayotda ikkilab qovushgan bir zum. Yashash darvozasi ostonasidan zarhal kitob kabi ochilur olam. Tiriklik ko'rkidir mehnat, muhabbat, fursatdir qilguvchi aziz mukarram. Qatrada osmon aks etganidek jahonday ma'nodor qorachig'imiz, g'olib asrimizga quyoshdan mash'al, zamon kurrasining so'nmas cho'g'imiz. G'alaba amrila mag'lub nemisning generali qo'l qo'ydi 3 sekund faqat. Shu mal'un imzoda odamlar o'qir million yil fashistning umriga la'nat. Aziz asrimizning aziz onlari, aziz odamlardan so'raydi qadrin. Fursat g'animatdir shoh satrlarla bezamoq chog'idir umr daftarin. Shuhrat qoldirmoqqa Gerostratdek Diana ma'badin yoqmoq shart emas. Ko'plarning baxtiga o'zlikni jamlab, shu ulug' binoga bir g'isht qo'ysak bas. Har lahza zamonlar umridek uzun, asrlar taqdiri lahzalarda hal. Umrdan o'tajak har lahza uchun qudratli qo'l bilan qo'yaylik haykal. Hayot sharobidan bir qultum yutay, damlar g'animatdir umrzoq soqiy. Quyosh-ku falakda kezib yuribdi, umrimiz boqiydir, umrimiz boqiy.